Qiz farzandimni o'qitmoqchi edim. Bir tanishim qiz bola o'qib nima qiladi? Ayol kishining vazifasi uy ishlari va farzand tarbiyasi bilan band bo'lishi kerak dedi. Shu to'g'rimi? Farzand o'g'ilmi, qizmi, albatta uni o'qitish, ta'lim berish ota onani burchi, vazifasi hisoblanadi. Islom dinida ilm olishlikda qiz bolani, o'g'il bolani ajratmagan. Balki biz bilamizki, ilm talab qilishlik har bir erkak va ayolga bab barobar farz qilingan. Shuning uchun albatta qizlarni ham, o'g'il bolalarni ham o'qitishlik lozim bo'ladi. Ayniqsa bugungi jamiyatda mana shunday savollar juda ham ko'p berilyapti. Go'yoki qiz bola o'qish kerak emas, qiz bolaga ta'lim nima hojat degan gaplarni gapirishlik bu o'ta johil gaplar. Aslida ulamolar aytadilarki, aytaylik, bir insonda ikkita farzandi bor. Bir o'g'li, bir qizi boru. Faqat bitta farzandini o'qitishga yetadigan mablag'i bo'lsa, qaysinisini o'qitsin desa, qizini deydi. Nima uchun desa, chunki agar qiz o'qisa, u ona bo'ladi. Ona ilmli bo'lsa, ona salohiyatli bo'lsa, undan mana shunaqa ilmli, salohiyatli farzandlar ko'payadi. Jamiyatda ayollarni ham o'zini o'rni bor. Buni to'g'ri tushunish kerak. Hozir qaysi sohani qarasak, o'sha sohada ayollarga ehtiyojimiz